letniy rayonda ekan. Madaniyatli odamlar yashaydigan joyda ekan shekilli. To'ptaklar qayerga borayin deb yopishib yotibdi. Kambodjaliklar Kambodja tili yo'q. Xmersky degan til bor. 90% ishlatilda gaplashadi. Shuning uchun o'zim ham ular bilan tillashishga telefon переводчигimga Xmersky tilda qo'yganman. Keyin mana bunga e'tibor qilinglar. Kambodja Xmersky tildan tashqari Xitoy yozuvi ko'p ekan. Demak, Xitoy bosimi ko'p bo'lsa kerak. Qandaydir teatr. Bolalar argon motoru. Teatr oldi maydoni. Bizlarni Dubaydagi o'xshatma qilibdi. Qurilish har qadamda mana ko'rishlarning qurilish davom etyapti. Bunaqangi qurilishlar butun Kim bo'yicha juda ko'p. Mana daryoda tomosha qilishdi insonlarni. Bu Mekong daryosi. Endi bu katta daryo, bu atroflarda nari tomonga o'tadigan ko'prik ko'rmadim. Endi mana bu yana bir irmog'iga qurilgan ko'prik ko'rsatishlaring bu ham juda o'ziga xos arxitekturaga ega. Nari tomonda ham qanaqadir bayramlar bo'lib yotibdi. Haqiqatan движение ham ko'p. Yo'l harakati. Qarang, shunchalik mashina ko'pki, yo'l harakati juda sekinlanib qolgan. Nari tomonga qaranglar, harakat juda sekin. Demak, движение ko'p. Mana bu yoqda qurilgan uylar mana bular quryapti. Choyxona ekan, Yevropaliklarga xos. Qanaqadir bayram ko'chaga kelib qoldim. Mana движениеni katta ko'chani yopgan. Odamlar hamma shu tomonga oqayapti, ko'ramiz, ham nimasi bor ekan. Mana yeyish-ichish, kiyim-kechak. Mana ko'rib turibsizlar, mana bu $3, bu haqiqiy dollarda. Mana bu ham haqiqiy dollarda. Bu yerda dollar, bularda puli o'ynaveradi. Boshqa dollar bersangiz, o'zlarining pulidan qaytaradi. Atak biror narsani so'rasangiz, dollarda gapiradi. O'zlariga ham, nafaqat turistga, o'zlariga ham. Magazinlarda ham narxlar dollarda, o'zlariniki ham yozib qo'yibdi. Magazindan bir necha marta oziq-ovqat har xil narsa oldim. Qaytimida kurs bo'yicha hech qanday aldagan yo'q. Boshqa ko'chadan kelib qolgandim, aylanib mana Qirol saroyining oldidan chiqdi. Qirol saroyining oldidagi maydonda bugun bo'lgan edim. Demak, mana shu yerda dam olish merapretiylar bo'layotgan ekan. Mana Qirol saroyini ko'rganmiz. Xudo xolasa, ertaga harakat qilaman kirishga. Endi ish kuni bo'lsin. Nima bo'lganda ham. Turistlar tuxumning sarig'ini chiqarib qo'ydi, qaynatilgan. Demak, bular sariq rangga, tilla rangiga o'chgan. Qaranglar. Teminning sarig'ini chiqarib qo'ydi, sotiladigan qaynatilgan tuxumni. Bir de izin ekan shunaqasiga.
bọt máu bọt phải bọt đế và bọt trốn dương bơ một con dương hai cái tắp đại dương là tóc bạch với bọt không nhảy cần nói ban Odamlarni sayohat qiladi. Demak 8 mart bularda yaxshi nishonlar ekan. Qaranglar, maydonni odamlar bosib ketgan. Nimaga kechasi desalaring, kunduz kuni issiq bo'ladi. Buni endi kechki soatda aylanishadi. İçidagi tirik odam. Hozir bir voqea yuz berdi. Pegodiyani bilasizlarmi? Karislarning mantisi. Xamiri oq bo'ladi. Endi bunday aytganda bizlarning mantiga nisbatan katta 3 barobar keladi. Bizlarning mantiga nisbatan o'shani ko'rib qoldim. Uni Xanoyda, Vyetnamning poytaxtida Mohira ikkalamiz olib yegan edik. Mehmonxonaning oldida bir kampir sotayotgandi. Olib mazza qilib kunimizni shuni yeb o'tkazgandik. Xuddi o'zimizning mantiga o'xshagan. Hozir shuni ko'rib qolib, ochliq qilib 5 ta olibman. Bittasini yo'lakka shunday yeganim, bir zahar ichini ochib qarasam, qanaqadir bir o'tlar, go'sht bala yo'q, bir allatavur narsalar solgan. Tishlaganimda ham odamlar oldida qayqa tupuramiz deyman, chekiga chiqarib tupurib tashlab, hamma manti pegodasini boshingdan qolsin deb otib olishga to'g'ri keldi. Nafsimga o't tushsin oldim, bitta tatib ko'rmaymanmi qanaqangi deb. O'sha Xanoydagi, Vyetnamdagi pegodaga o'xshash o'sha deb o'ylabman. Shunaqa xatolar ham bo'ladi. Mana kecha Qirol saroyiga kirolmagandim. Bugun mana biletlar olib kirib oldim. Turistlar hozir uxlab yotibdi, odam kam. Abedga yaqin turist ko'payar ekan, shuning uchun ertadan ochilgandan kirdim hisob. Mana nimadir pishib yotibdi, bir nimalar. Mana Qirollik saroyi. Bugün 9 Mart O'zbekistonda dam olish kuni. Bugun bu yoqqa o'ylanib kelgan edim. Bugun bularga ham dam bergan bo'lsa, bugun ham kirolmayman makina, chunki ertaga ketaman boshqa joyga. Yo'q, yaxshi, faqat 8 Mart bayram qilishibdi. Bugun ish kuni. Mana turistlarning boshi ketib boshlagan. Abedga yaqin ko'payib ketar ekan. Mana Qirol saroyi, keyin Bangkokda bor shaharda. U bunga nisbatan ancha katta. Endi territoriyasi jihatdan ham, zdaniyalari ham juda ko'p. Bu ham endi o'ziga yarasha 40 gektar degan. Mana bor, keng qilib joylashgan ekan. E'tibor qilsalaring, shiftining tagiga hammasi haykal bilan bezatilgan. Bir haykal ikkinchi haykalga to'g'ri kelmaydi, hammasi har xil. Hozir ham действующий qirol mana shundan orqa tomonda yashar ekan. Bironta priyom bo'ladigan kuni bu yerga o'zi yopiladi turistlarga yo'l. Hozircha priyom bo'lmasa kerak. Qirolga bugun dam olish kuni. Qirol ishlatgan har xil bezaklar muzeyi. Demak, vaqtida mana sopol idishlardan foydalangan. Mana bu oldingi endi fason kiyimlari. Mana bu haykallar hurmatimizni qilib turishibdi, keling qilib.
Da, das ist alles später. Bayramdan keyin baribir mana ko'rib turibsizlar. Ba'zi ayollar ya ishga chiqmagan. Bu tomonda ham ishlariga kirish yopiq. Endi mayli. Shu turishda bari olib qo'yamiz. Yana bugun bayramning keyingi ta'siri bor. Hamma joyini ishlatmabdi. Ba'zi joylarning ham eshiklari yopiq. Hazır bilet alganimcha bilet oladigan kassani oldida qiziq gap bo'ldi. Endi xmer tiliga rus tilidan переводga qo'yganman. Bularning tili bilan gaplashishga, u meni ingliz deb o'yladimi? Git beraman. Yana 15 dollar qilsangiz 25 dollarga biletganda kirish 10 dollar ekan. Git beraman. Qaysi tilda gaplashadi desam, ingliz tilida tushunasizmi? Yo'q dedim, rus tilida bormi desam, yo'q deydi. Bo'lmasa tarixini bilardingiz deyapti. Bo'pti, mayli, rus tilida bo'lmas. Buni tarixini bilish, mana shu saytga kirsa shu yerda turib butun tarixini yozib qo'yibdi. Xullas, mayli, ular ham taklif qilib ko'radi-da. The Nagas, the lions, yeah. This. Bu yerda ham ichini syomka qilish mumkin emas ekan. O'g'irlik qilib syomka qilyapman. Bu yerda ham rekonstruksiya, qayoqqa borsang rekonstruksiya ish qilib yaxshi. Hozir mana Qirol saroyining qirol o'tirib chet ellik deputatlar, chet elliklarni qabul qiladigan joyiga kirishda mumkin emas, gaplashish, sigaret chekish mumkin emas, syomka qilish mumkin emas deb tashlagan. Xullas, ha deb ichkarida syomka qilaman desam, kiradigan joyda apparatlar bilan pulni tekshirib, telefonlarni olib qo'yib, joyiga talon berib, endi olgan telefoningni olishingga deb. Xullas, uni qila olmadim. Atak ozgina moment bo'lganda, lekin ichkari haqiqatan ham zo'r ekan o'sha qirol. O'sha zo'rni ko'rsatgisi kelmadimi yo davlat sirrini oshkor qilgisi kelmaydimi ekan. Xullas, u yerda hamma narsani olib qo'yib ko'rdik. Xullas, arziydi aynalishga. Endi Tailand Bangkokga katta qayta aytaman. Mana bu endi devorga tarixini rasmini chizgan. Endi bu har bir qirol saroyida bor. Endi bu yurgan nimasi bilmadim. Qirol yoshligining otida.
tepasiga hammasiga shu bir xil to'q qo'ygan. Mana endi shunaqasiga aylanasiga devorda qirollik saroyining tarixi chizilgan. O'g'rincha syomkaslayapman. Mana shuni old tomoni tilladan bo'lingan haykallar, har xil narsalar, lekin qadamida axrana turibdi. Tushunish mumkin emas ekan syomka qilish. O'g'rincha qilyapman. Bu orqa tomoni axrana kamroq ekan. Hozir oxirgi olgan kadrimda axrana poylab o'tirgan ekan, ko'rib, keyin yugurib kelib o'chirtirib, endi bu yog'iga aynalishga haqqing yo'q deb chiroyligini gapirib, xafa qilmasdan tashqariga kuzatibgina qo'ydi. Xullas haydashdi. Nari shuna qilding deb, demak kuzatib o'tirar ekan. Mana bu Angkor-Watdagi qirollik saroyining ko'rinishi. Mana 1113-yil, 1162-yillarda qurilgan ekan. Endi bu maketi hali Angkor-Watga ertaga xudo xolasa jo'nayman, bilet olib qo'yganman. Mana bu Angkor-Watdagi nasib bo'lsa ko'radiganim oldin poytaxt o'sha Angkor-Watda bo'lgan qirol saroyi mana shunaqangi toshdan qilingan. O'sha paytda tasavvur qilinglar, millionta aholisi bo'lgan. Shu millionta aholisi bilan u paytlar misol Yevropa davlatlarida katta shaharda millionta odam ham bo'lmagan. Mana shunaqa holatda qurgan. Hozir ana ichkaridagi gapni yana davom ettirayin. Endi boshlagandim. O'ng tomonlarida katta, bunday aytganda Buddaning tilladan rasm bor edi. O'shanga aylantirib borganimcha yugurib keldi. Endi hozir borini ham udalt qildiraman degandim. Yo'q, chiroyli gapirib chiqazib yubordi. Xullas nari shunaqa yurish kerak ekan. Lekin bular xafa qilmaydi, urushmaydi. Bizda birdan mumkin emas deb etarib qo'lni orqaga qaytarib chiqarib tashlaydi. Bularda kulib, chiroyli gapirib, "Pliz" deb turib ko'chaga chiqarib qo'ydi. Xullas bitta ham ekansan deganday. Mana shu devor aynalasiga, mana shu qirollik saroyi 40 gektar bo'lsa, chegara devor atrofiga aynalasiga mana shunaqangi bir-biriga o'xshamaydigan qirollikning tarixini chizib chiqqan. Bunlarda endi mana shunaqangi hayvon sifat olti qo'lli devlar bilan kurashganmiz degan ma'noda mana ko'rib turibsizlaring, fillar bilan odamlar qo'li bilan ko'tarib yerga uryapti. Endi mana bu yoqda o'shaning kichkinalar, holatlari. Xullas, devor aynalib chiqishga ham bir kun vaqt ketadi. Haqiqiy tarixi juda qiziq. Sho'y orkestri. Kelganlarga hurmat. Xos ko'rinish. Men aytgandim, devorlarda ketgan tarixga endi qo'li yo'q, yo singanmikan, yo qo'lsiz buddamikan, yo singan joyiga qaraganda singan ekan. Ular balki bu qo'lsizlarga nisbatan ham sig'inadi degan. Choy ham bizga xash chiroyli joy ekan. Mana endi buni ichida insonlarni choy ichishiga ham sharoit yaratgan. Hozir ko'ramiz, qani Yevropeyskiy ovqat bormikan. Mana bu yerda syomka qilish mumkin emas demayapti, yaxshi. Qo'rqib ham qoldingiz bir joyda syomka qilishga. No. Mana
shu tumshug'ini ko'tarib turgan fillar ham oltindan emish. Mana ahrini turibdi. Banda Qo'qonxonning muzeyida Qo'qonga xos Qo'qon aravalari turibdi. Bular endi o'sha eski davrga xos aravalar. Bizga xos fantaziya. Chiroyli choyxona. Tamam diye qandaydir maydondan chiqdim. Buyog'i ham ba'zi sayr, kechga sayr yarashadi. Sayr qiladigan joylar yo'q. Qaysi bir mahalladan chiqdim. Aytganday har bir mahalla ko'chadan chiqishda qanday chiroyli varaqalari bor. Yana qandaydir maydonga keldim. E'tibor qilinglar, varaqasi juda go'zal. E'tibori yaxshi ekan bular. Har bir mahalladan chiqish varaqalariga. Genosidlar muzeyiga keldim. Kambodjaning genosidlar muzeyi. Qizil xamirlar, ya'ni xamir aytganda millat. Hozir aytgandan Kambodjaning o'zining tili yo'q. Xamir tilida gaplashadi. Çünkü 90% xamirli, Kambodja tili yo'q hisob. Endi qizil xamirlar tarixini bilgancha aytsam, hozir kirib tomosha qilamiz. Mana Vyetnam urushi, Amerika urushi 55-yil, 75-yillar davom etgan bo'lsa, o'sha davrda mana Kambodjalar ham hammasi tashdi bir xil bo'lgan, Amerikaning bombardimoniga uchragan. O'shanda Vyetnamdan Kambodjaning ham davlat boshqaruvi yo'qolgan. Amerika hujumidan keyin o'shanda mana xamirlar millatidan mavjud qizil xamirlar deb aytiladi. Endi nimaga qizilligini bilmayman, balkim mana o'zimizning davrida bosmachilar davlat tuzumi yo'qolganda egalik qilganday, ular mana shu yerda turma ochib xalqning azobini beradi. Ya'ni Vyetnamdan qochib kelganlar, Laoslarda ham urush bo'ladi o'sha paytlar. O'sha Amerika Vyetnam urushi degan mana Laos, Kambodja, Vyetnam urush ichida qoladi. O'sha paytlar davlat boshqaruvi yo'q, qizil xamirlar butun xalqni qirib yuboradi. Juda ko'p o'lim bo'ladi, juda ko'p. Endi mana o'sha turmaga keldim. Mana endi tarixini birgalashib ko'ramiz. Sono persone più importanti, insegnanti, dottori. Band qilib saqlaydi. Xamirlar ko'chaga bosh botoqlik qilib, mana shunaqangi holatda yurgan, mana odamlar qochqin ushlaganlarni mana shunaqa qilib azobini berib ishlatishgan. Xuddi mana hozir Afrika davlatlarida qandaydir qurolli bosqinchilar paydo bo'ladi, yosh bolalarning ham qo'liga qurol berib foydalanishgan. Mana shu xonada endi bitta kravat ko'rgazmaya qo'ymagan. Mana shunday xonalar ko'p, 40 tagacha odamni saqlashgan. Tasavvur qiling, 40 ta odam mana shu joyga qanaqa yotib, qanaqa turishgan bilmadim. Mana endi hovlisi, ana kokoslar pishib yotibdi, tagiga tushib yotibdi. Mana gulladi. Endi to'g'ri, bizlarda ham gullab qoldi hamma narsa. Ularda yil 12 oy bir gul to'kilaveradi, boshqasi ko'karaveradi. Kattalar ko'p kattalar, mana ko'rib turibsizlar, mana shu kichkinalarni ham olib kelib qamashgan.
xuddi hozir Afrikada bir to'da qurolli bosqinchilarga o'xshagan tuzum bo'lgan, davlat tuzumi yo'qolganidan foydalanib bari gul приятный, gulga qarashligini приятный. Mana shunaqangi joylarda saqlashgan qamoqda. Pnompenda davlat hokimiyatini qo'lga olgan qizil kamerlar butun davlat bo'yicha, mana bu Kambodja bo'yicha hamma tomonga yoyilib genosid olib borgan ekan. O'sha genosid davrida jabr ko'rganlarning rasmi hamma tomonga rasmi. Ularning ba'zilari bugungi kunda tirik ham ekan. Lekin ko'pchiligini o'sha genosid davrida o'ldirib yuborishgan. Xullas, genosidlar turmasini ko'rdinglar. Xullas, bularning ham tarixi juda og'ir kechgan ekan. Ko'chalarning ko'rinishi qanchalik balandlar. Mungkin qanday ko'rinar ekan. Mana bu mahallaning qirg'og'i. Qani kirib ko'raylik, qani nimalari bor ekan. Yo'q, bu Xiram deb adashibman. Bunday aytganda boylarning mahallasi ekan. Xiram shaklida qilganga. Demak, buni ko'rib turibsizlar, Xiram deb o'ylagandim. Elitli mashinalar. Endi mana bu tomon qarang, balkim boylar o'zlari uchun ham ochib qo'ygandir. Endi mana bu Xiram bo'lishi mumkin. Demak, bu yerda eshikdan kirgandan xonadonlar bo'lganiga agar Xiramning eshigi yopiq ekan, ochiq bo'lsa harakat qilardi. Mana ko'rib turibsizlar, xuddi tomini ko'tarib turganday haykallar qo'yib tashlagan. Tilla rangiga juda ko'p o'ch ekan bu xalq. Bularning mototsiklga arava ulangan holida to'xtab bor. Bu anaqangi to'xtab bor. Keyin Hindistonga o'xshab odam velosipedda og'iradigan taksichilar ham bor. Avtobusi yotib ketadigan avtobus ekan, ishlash. Ularda avtobus qizir yotib ketadigan avtobus. Mana bu mening joyim. Mana narsalarim bu yoqda. Yalang oyoq yurar ekanmiz.
Bu Abedga to'xtagan vaqti. Tushganda tashishga olib tashishgani kelganmiz. Bunga sharoit bor. Chiqdim. Bu ovqatlanish makoniga Abedga to'xtadi. Boroqlab turdim. Mana bu avtobus to'xtagan stalovoy. Mana qandaydir pochorkaga keldik. Mana qanday joylarga kelib qoldik. Hali oldinda 4 soat yuradi. Angkor-Watga yetib keldik. Mehmonxonaga kirib yo'l olyapman. Oziq-ovqat bozoriga o'xshaydi. Bodring bor. Ko'p narsalar o'xshamaydi ko'p narsalar. Mana bozorni ilavayam ketgan. Tashqi yoyma bozori bo'lishi kerak. Ko'p narsasi bizlarga o'xshamaydi. Tarvuz bor, lekin tarvuzda gap yo'q. Kecha olib yedim. Juda shirin. Shahar o'rtasida Anqora Toshkent Anqora bor. Suv ham bunaqangi loyiqa emas ekan. Mana bu qandaydir shahar parkiga o'xshaydi. Odamlar sport bilan shug'ullanishyapti. Sport bizning kelajagimiz deydimi? Bu yerda gruppaviy sport bo'lyapti. Yaxshi e'tibor qilishyapti. Bu yana qandaydir farq ekan. Odamlar bu ko'pir hali bir Anqordan o'tgandim. O'shaning ko'piri ekan. Trenlar chiroyli bitdi. Mana jungli o'rmonlarida yuribman. Mana bu o'rmon ko'cha. Xo'las Angkor-Watga kesib chiqadigan joy bor ekan. Mana shu ko'chada o'shandan piyoda boryapman. Shunaqangi ip-tappas jungli joylarda yuribman. Daraxtlar, chakalakzor qalin. Shu oraliqdan shunaqangi so'qma yo'ldan kesib chiqar ekan. Men navigator ko'rsatdi. Mana ko'rsatsalang, движение ham kam bu ko'chada. Junglining orasida ko'l, bu yerda yomg'ir juda ko'p yog'adi. O'shaning uchun ko'llar ko'p. Mana ko'cha asfalt quruq, sababi aytishim kechasi bilan guldirmama bo'lib yomg'ir yog'ib chiqdi. Lekin ko'chalar quruq, sababi tez qurib ketadi. Falastin yurtdoshi oldida atrofga yurtdoshi. Mana jungli oralab chiqib keldim mehmonxonamdan. Bu Angkor-Wat, ya'ni eski qirollik saroyi. Kambojaning oldingi poytaxti ham deymiz. Mana shu daraxtlar orasida. Mana atrofi ko'l, qanaqa chiroyli joylar. Mana turistlar o'yin boshlab kelishdi. Bu hali ertalab. Harakatga qaynaydi odam, shuning uchun ertaroq keldim. Endi jungli oralab piyoda yurish 6 kilometr. Mehmonxonamdan o'zimga yoqdi. Shundoq so'qmoq yo'llardan ko'rsatadi navigator. Hech kim yo'q. Tinchlik, daraxtzor, o'shanisi yoqib piyoda keldim. Xullas kirishmadi.
sababi onlayn tarzda bilet olishga boshqalarga telefondagi biletini ko'rsatib oxiri nima qilishim kerak joydan kelganman degan naqdiga tomonda boshqa joyga deb mana bu ko'plashni yollab ularni ko'pish tomonga bilet bu tomonda hamma narsa orqali onlayn tarzda o'shiga naqd to'laydiganlarga o'ragan bilet olish uchun juda o'ragan narsa Angorbat bir jumlaning ichida bo'lsa, ularning naqdga sotadigan ofisi shaharda ekan. Shaharga kelib, naqdga ofisdan olib, mana endi qaytib boshladik. Xullas borish kelish 24 kilometrga aylanadi. Avara bo'lmayin deb mana bu yerning ham biletini yana bitta joy bor. Hali unga ham keyin xudo xolasa chiqib boramiz. Ikkita joyning biletini birdan oldim. Ahmoq oyoqdan qarib unisiga borsam, unisi ham mana naqdiga sotmaymiz deb qolmaslik uchun hozir shaharga borganda ham bunga ham unga birdan bilet oldim. Xullas mana Angorbatning kirish qismi bu yer. Mana aytaman, oldingi poytaxt bo'lgan qirollik davrida. Mana bu Angorbat 12-asrda Hinduizm xudosi Vishnaning nomiga atab qurilgan. Oldin juda katta imperiya bo'lgan bu territoriyalar. Odam qo'li bilan yaratilganiga aql sig'maydi. 12-asrlarda oldin bu imperiyaga mana Kambodja, Laos, Vyetnam aytganda juda ko'p davlatlar bitta bo'lgan. Keyinchalik asrlar davomida Kambodja, Laos, xullas Vyetnam bu tomondan yana qaysi bir mayda davlatlar keyin ajralib chiqqan. Lekin o'sha 12-asrda katta imperiyaning poytaxti bo'lgan bu yerlar. Xullas hozir bu yerga kirganimcha mana mesni gidlar bu yer tarixini tushuntirib beraman deganlar kelib menga abrasha saqladi. O'zim olib tushuntirib beraman deb. Mayli, ruscha gapirish, ingliz tilida gapirmoqchi. Ruscha gapirish bo'lsa, roziman. Yollayman mayli desam, biri-biriga qo'ng'iroq qilib ko'rdi. Ruscha gapiradigan hech yo'q. Hamma shu ingliz tilida muloqot qilishni xohlaydi. Lekin ingliz tilini bilmasam, eng yaxshisi mana o'zim mustaqil aylanib boshladim. Tarixini yana aytgandayim, uni saytiga kirsa, saytida hammasini yozib qo'yibdi. Xullas mana bu tomondan shunaqasiga kadrda ketgan. Qanaqadir Yevropaga, nashrasi Yevropa ko'rinadi. Nimagadir mana Buddaga sig'inib boshladi. Balkim Budda dinini qabul qilgan Yevropaliklardandir. Endi bu tomonda ham qanaqadir hali kiramiz. Bir nimalar bor. Odam qo'li bilan yaratilgan. 10 asr oldin toshlardan haqiqatdan ham juda mehnat qilishgan. Buni videoda ko'rganlaring o'ziga xos, lekin o'z ko'zlaring bilan ko'rsalaring juda zo'r. Bunday aytganda mazza qilasizlar.
Bunday aytganda Sidmoy bu yer UNESCO tomonidan jahonning 7 mo'jizalarining biriga kiritishgan. Biz bu ham jahonning 7 mo'jizasi. Qanaqadir quyosh nimasi piramidalarga biz hammasini rashyotini olib qurgan o'sha davrlarda qanaqadir bir trayektoriya bo'yicha. O'sha jahonning 7 mo'jizasining biri hisoblanadi. Va shundoq gapirishganki, bir umrda bir kelish kerak bu yerga deb mana keldi. Kamboja bizlarning O'zbekiston uchun hozircha ochilmagan davlat. Chunki bu tomonga turizm yo'q, promay reys yo'q. Samolyotda mana o'zim ko'rdilaring, cheris uchib keldim bu tomonga. Bu Angkor Wat Kambojaning poytaxtidan 350 kilometr uzoqda. Kecha avtobusda yotoqxonaga keldim. Avtobusda shunchalik mazza ekanki, uxlab qoldim. Salqingina tepangda samolyotlarga o'xshab shamollatgichi. Bas kechasi keyin zato uxlay olmay televizor ko'rayotishga to'g'ri keldi. Aytmoqchim, Kambojaga kirishim ham anchagina boshog'roq bo'ldi. Oldin o'qishim bo'yicha aeroportga tushgandan viza beradi deb hech qanaqangi tayyorgarliksiz aeroportdan tushdim. Endi pasportni kontrolda hamma o'tib ketdi. Men shu bir ikkita narsani qo'l qo'yib to'ldirishim kerak. Hammasi savollar bor. Oxiri bittasiga tushunmayapman deb chaqirgandim. Chiqib ketishga qachon chiqib ketasiz? Обратный bilet bormi? Kambojadan chiqib ketishga. Yo'q. Aka Pnombinga 3 kunlik mehmonxonam bor deb o'shani ko'rsatdim. Yo'q, bu bo'lmaydi. Qachon chiqib ketishingiz haqida обратный bilet hozir olsangiz viza beramiz. Keyin tushuntirdim. O'zim ham bilmayman necha kun yurishimni. Yana qayerlarga boraman, uni plan qilganman, u yerda necha kun bo'laman bilmayman. Keyin shunga qarab bilet olaman. Toza bashara ekan, keyin pasportimni ko'rib, vizalar juda ko'pligini ko'rib, keyin sayohatchiligimni tushundi shekilli. Oxiri Rossiyadan kimgadir xabar qildi. Keyin bittasi ergashtirib, boshqalar uchrashgan joy emas, yana bir boshqa joyga uchrashtirib, ular rasm olish kerak. 4 ga oldi. 2 ta rasmim olmadi, qandaydir времени kami bilmadim. Bir viza qog'oz berdi, lekin har mehmonxonaga tushganda o'sha viza qog'ozimni mehmonxonadagilar rasmga tushirib olib, keyin joyim beradi. O'shanda ham bu Kamboja hozircha O'zbekiston uchun yopiq davlat deymizmi? 3 kun oldin ogohlantirib, borish kelish bileti qayerlarda bo'lishi, o'sha yerga mehmonxonasini nima qilganini ko'rsatish kerak ekan. Xullas hammasi благополучно bo'ldi, lekin baribir ozgina siqilasiz. Aeroportda hamma chiqib ketdi. Yarim soatdan ziyod ular u yoqdan bu yoqqa olib borib, boshimni og'ritish shekilli. Keyin samimi glavni pasportimdagi vizalar ko'pligini ko'rib, keyin turist deb yozib bir qog'ozni kechirilib berdi. O'sha qog'ozni demak viza ekan. Rasm uzatganim kulib kerak emas dedi. Demak pasportimga bosmadim, nimagadir tushunmadim. Xullas hamma joyga bu yerga ogohlantirish kerak. Kamboja yaxshi davlat. Yana qayta aytaman, O'zbekiston uchun taka yopiq. 3 kun oldin kim keladigan bo'lsa, onlayn tarzda xabar qilib, qaytib kelish chiqishlarida, qaysi shaharlarda mehmonxonasi nima qilganlarini ko'rsatish kerak ekan. Endi mana ko'rib tursangiz, qorayib ketgan yomg'irli davlat. Shunisi yaxshi ekanki, kunduz kuni ochiq, kechasi yomg'ir kuchli yog'ar ekan. Kecha ba'zi guldirmomalar bo'lib, qarsillab juda kuchli yomg'ir yog'di. Yaxshi kunduz kuni ochilib ketdi. Demak, asosan kechasi bo'lar ekan. O'sha yomg'irning hisobidan qorayib ketgan hamma tomon. Qorong'ida sizlarga ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Aytganimdek, jahonning 7 mo'jizasining biri ekan UNESCO tomonidan qaramoqqa olingan.
Yana ko'rib turibsizlar, o'sha vaqtida 12-asrda ham qirollar cho'miladigan mana shunchaki basseynmi joylari bo'lgan ekan o'sha vaqtlarda. Endi mana devorlarda shunchalik tarixiy narsalar borki, qorayib ketib yaxshilardi. Videoda yaxshi ko'rinmayapti. Qorayib ketgani ta'siri. Endi Yunuska qaramay olgandan keyin oldingi holati biz holda qolish kerak. Bu tomon quyosh bo'lgani uchun qorayib yaxshi chiqmayapti. Quyosh o'sha tomonda ekan. Mana boricha ko'rinadi. We come back, you also can say we have a piece like here, like 18 liter and forward and back to one ba phút. Làm bao khen phạm đấy rồi. Mana bu yerdan eribmaganlar tepaga ham chiqar ekan. To'g'risi kun issiq chiqib o'tirmadim. Bu yerda ham rekonstruksiya ishlari bo'lyapti. Demak, rekonstruksiya qilib turmasa bo'lmaydi. Ruslarning ingichka lestnitsa mana shundan tepaga chiqish kerak. Bir vaqtlar Bangkokda o'shanaqangi bundan ham ensiz joyga chiqqan edim. O payt yosh edim, baquvvat edim. Endi hozir ularga chiqish iloji yo'q. Shunaqangi ichidan xonama-xona o'tib ketadigan yo'llar o'zini. Endi bu tomonga ham xonama-xona o'tib ketadi. Endi buni orqa tomoniga chiqaylik. Qani nima bor ekan? Cầm iPhone cho đó con ai ba po chứ nào O'sha tomondan keldim. Mana endi bu o'rtasidagi zallarning ko'rishi. Endi bu chekkadagi zallar. Chekkada nima bor ekan? Buni ham ko'ramiz. Mana bu saroyning tashqi tomoni, demak, bu tomonda endi tujunli o'rmonlari boshlanadi. Xullas, qirol saroyidagilar shu
tomonlarda dam olishga, aylanishga. Barlarda yaxshi ko'rinmayapti. Yo'lga o'yib qo'ygan hinduizmning rasmlari. Mana endi bu ham o'sha o'zlarining tarixini asosan ko'rsatgan jang qilish vaqtlari, xullas shunaqa devor aynalasiga tarixiy rasmlar aks etgan. Mana bu tomoni sharqiy devori, hozir yangi qaragan tomonimiz shimol tomoni edi. Il a 4 attributs, le disque, la conque, la boule, la massue. Xullas agar git bilan yursa, bu yerga sami minimum 3-4 soat yurar ekan. Chunki odzibda qoldirgan. Mana o'qib chiqqandan git har bir rasm ma'nosini, har bir g'ishtning qanaqa qurilganini tushuntirib beradi. Endi men tashni tugatdim. Mening 1 soatlar vaqtim ketdi aylanishga. Xullas, o'pshi ko'rdim, o'pshi tushundim, tushunmaganimni yana mehmonxonaga borib, shu saytdan tushunib olaman. Demak, git yaxshi ham Rusiyaga var, yaxshi bo'lmabdi. Boshimda og'ritib 3-4 soat aylantirib yurar ekan. Mana Bonapart aytgandayin bordim, ko'rdim, zavoyevat qildim degandayin приехал, увидел и завоевал. Xullas, qisqa aniq bo'ladi. Ko'rsatishlarni har bir git ikkalasini buyuribdi, bittalab tushuntirib And this beradi. one here, someone who has been taken to have Mana shuni out the body here. ma'nosini tushuntiryapti. U yoqda shunaqangi ma'nolarni tushuntiryapti. Angkor Batni даже страна богов, ya'ni xudolar davlati ham deyishar ekan. Uni ham bilib qo'yganlaring yaxshi. Shunchalik bu yerda ko'pki saroylar, xudoga sig'inadigan joylar. O'shaning uchun xudolar yurti. Asrlar jarayonida boshqa sinib ketibdi. Mana endi ularni sig'inadigan xudolari. Buddizm. Mana bunisi kattasi sog' eson-omon qolibdi. Mana bu yerda ham mana o'ldirishasi o'tirib olib tirikchilik qilyapti. Mana ruhlardan, insi jinslardan tozalayapti. O'sha tomondan chiqib ketaman deb turgan joyimda mana bu yoqda ham qanaqadir bir diniy narsalar ko'zimga tushdi. Bu yerda ham qanaqa diniy marosimlar o'tkazadimi? Sig'inishayotgan ekan. Sakkiz qo'lda, masalan, 8 qo'lda bitta. Mana buni ham cái đai xa thuốc tiết sig'inishib yotibdi. Mana Angkor Batning tosh shahridan chiqdim. Endi Phnom Penh Bat degan yana bir tosh shahriga bormoqchiman. 1,5 kilometr ekan. Mana shu joydan turib, xullas endi unga avaylab piyoda boraman. Aman ichlarida ham shunaqangi tosh shahardan qoldiqlar bor. 1 kilometr qolib shunaqa piyoda ketyapman. Yana shuni aytib o'tayin. Mana tomosha jarayonida from deydi, qayerdansan deydi. O'zbekiston desam bilmaydi. Yoki men ruschadan xamir tilga perevod qilib turganimga ko'zi tushib, Moskov, yes deydi. No Moskov. O'zbekiston, Toshkent deb ko'rdim ham. Yo Toshkentda O'zbekiston bilmayapti. Demak, hozircha O'zbekiston uchun Kambodja begona bo'lib turibdi. Kambodjaliklar uchun O'zbekiston deymanmi?
Demek shuncha turist ko'rib O'zbekiston, Toshkent deganimda qabul qilisholmayapti. Xullas navigator yaqin qilish uchun shunaqangi jungling orasidan trubka yo'lni ko'rsatdi. Kesib boryapman. Yo'lni qisqartirish uchun. O'zimdan boshqa o'tam yo'q bu yo'lda. Bu ittabos yo'ldan ketyapman, oxiri ko'rinmaydi. Mana bunga borayotganmikanman? Tushunmadim hozircha. Lekin mana bu yerda dam olish joyi bor ekan. Bir dam olgan aka degan joyi bo'lsa kerak. Men hozir ancha balandga chiqib keldim. O'sha so'qmoqdan tepadan hamma narsa chiroyli ko'rinadi. Ana uzoqda katta ko'lam bor ekan. Ana bu ko'l. O'sha bu so'qmoq tog'ning tepasiga mana shu tosh shaharga olib keldi. Xullas buni ham ko'raylik qani. Lekin qizig'i shuki, yo'limda bironta stressni uchratmadim. Mana bu yerga kelib bilet so'raydimi desam, etam yo'q. Lekin qandaydir yozuvlar bor turistlar uchun, ingliz tilida, xamir tilida. Endi mana bu yerda qandaydir o'zlari rekonstruksiya jarayonida tushgan rasm bor. Mana Xudoga shukr bitta kurillak paydo bo'ldi. Ana demak bu yo'lga texnika chiqmaydi. Hozirgidayin so'qmoq yo'l. Bu yerga mendan boshqa ahmoq kelmasa kerak. Mayli, endi shuncha yo'l kirdim. Ichini ham ko'rib chiqay qani. Mana bu tosh shaharning bu tomonlama ko'rinishi. Mana tepaga lesinsi ham chiqar ekan. Xullas tepaga yaxshi bitta odam bor ekan, demak ishlovchi ham bor ekan. Hali o'ylab turganim, qorovul yo'q, itam yo'q, qush ham yo'q deb. Lekin turist yo'q. Hozir so'qmoq yo'ldan tuk olib chiqmasa, avtobus yura olmaydi. Mayli, shuncha keldim, ko'rayin qani. Mana shu zanapoyadan chiqib keldim. Endi mana tepasiga chiqdim. Hamma narsa tepadan chiroyli ko'rinadi degandayin. Mana bu yerda ham bitta xaram bor ekan. Qandaydir gullar qo'yishib sanishar ekan. Xullas tepaga eskidan qirolliklar dacha sifat qilib joy qilgan. Buni tarixini hali o'qimadim, mehmonxonaga borib o'qirman. Dachami bu, nima bu? Yo sig'inish uchunmi? Xullas eng tepalik mana ko'rtirslar, hamma tomon past. Shahar emas, bir qanaqa qishloqda yuribman. Eng baland joyga qurilgan ekan. Mana bu yerda ichkarisi nima ekan? Balkim sig'inar. Xullas, mana bu tomonlarda hozircha rekonstruksiya ketyapti. Tosh shahar. Yana aytib o'taman, bu balandlikka atrofda tog' toshlar ko'rinmaydi. Qanaqa sudrab olib chiqqan? Bilmadim endi. Xullas, tarix har doim noma'lum bo'ladi. Ana o tomonda Angkor-Wat o'zi oldi, katta ko'l, kattada ko'rsalaring, katta ko'l. Oldida joylashgan o'sha ko'l mana hozir bir chekkasi ko'rinib turibdi. Lekin bu juda katta ko'l, kattadan qarasalaring. Angkor-Wat Phnom shimoli sharq tomonda joylashgan. Angkor-Wat shahri ham, Angkor-Wat shahar o'sha hozirgi bundan oldingi borgan tosh shaharga kirdim, ko'rdinglar. O'shaning nomidan olib Angkor-Wat shahri bo'lib ketgan. Xullas bunda ham mana rasmlar qorayib ketibdi. Budda diniga oid.
Mana bu Toshshahar ko'rib turibsizlaring eng baland joyda joylashgan. Demak, haramlar har doim eng baland joyda joylashar ekan. Xudoga yaqin bo'lib deymizmi? Endi mana bu joyda ko'rib turibsizlaring, it ham yo'q, qush ham yo'q, bitta o'sha xizmatchidan boshqa. Demak, o'zimdan boshqa bu tomonga hech kim qiziqmabdi. Demak, transport yaxshi yo'lga qo'yilmagan. Mayli, zato buni ham ko'rdim. Bundan keyingi boradigan joyim yaxshi, chiroyli, katta joy, u yerga turist ko'p boradi. Mana bu Angkor-Wat yozib qo'yibdi. Ya'ni mana shu yerdan Angkor-Wat ko'rinib turibdi. Ana o'sha joydan bu yoqqa tomonga piyoda chiqib keldim. O'sha joydan endi boradigan joyim orqa tomonimda boshqa joyga boraman. Xullas, mana bu Simotrava plashatkasi ekan. Keyin yaxshilab quloq solasizlaring, qandaydir suvning shaldirashi, kartaga qarasam, pastdan daryo o'tar ekan. Xullas, mana bu tappos yo'ldan tushadigan bo'ldim. Hozirgi so'qmoq yo'limdan juda ko'p vaqtim ketar ekan. Mana bu yoqdan vaqt kamroq ketar ekan. Lekin atlasniroq. Endi harakat qilaman. Yiqilmay, surilmay. Даже mana agrajani qo'yibdi. O'tish mumkin emas bu tomonga deb. Mayli, tartibdan buzib turish kerak, onda-sonda. Mana pastga tushib olsam, asfalt yo'l bor ekan. Asfalt yo'ldan osonroq boraman. Ahmoqi ham evi bilanman deydigan odam bo'lsa juda tikka umuman yurishga qiyin ekan. Mayli, yo'limni yarim soatga kamaytirdim. Demak, qirollik davrida mana shu joydan chiqib o'tgan. Chunki mana ko'rib turibsizlaring, haykallar, sherlar, demak, qirollik davrida tushib chiqishgan bu yo'ldan. Endi asrlar jarayonida yuvib, tekisib ketgan. Shuning uchun bugun bu yo'lni yopib, ana so'qmoq yo'lni ochibdi. Ana Xudoga shukr, asfalt yo'lga yetib keldim. Ana endi Bayyon degan yana bir tosh shaharga keldim. Altepadan yildirab oqqan suv demak tepadan oqib tushadimi? Mana bu yoqda ko'rib turibsizlaring, qayiqda aylantish ham bor ekan turistlar uchun. Mana daryoning ustidan o'tadigan ko'prikda mana ko'rib turibsizlaring, har xil sakrali buddalar. Mana buddalar ilonni ushlab turibdi dumidan shekilli. Dumi ketibdi, ancha singan endi. Ancha qo'zilgan demoqchi. Xullas, bu yerda nimasi bilan qiziq, toshlarda, katta toshlarda odam yuzi aks etgan. Odam yuzi aks etgan. Mana shunaqangi tosh shahar bu yer. Mana ko'rib turibsizlaring, mana bu ham bir odam boshi. Mana bu ham. Mana bu ham. Xullas, odam yuziga o'xshaydi. Mana ko'piri o'sha tomondan chiqib keldim. Kirish darvozasi demak, tepaga qaragan ochiq. Demak, bu yerda sirada qarovullar bo'lganmi? Shu yerdan keyingilarim o'tib turibdi. Mana eski yog'och eshik ham qoldi. Kirish darvozasidan kirganda, mana buning orqa tomonida ham bunaqangi odam mashalasini keltirgan. Xullas, endi mana bu yo'ldan oxiriga borsam, ularning tosh shahriga boraman. Daraxtda ana opay e'tibor qilinglar, bir nimalarni terib yuribdi. Maymun emas, odam. Bir nimalar teryapti. Yana bir tosh shaharga keldim, Bayyon degan joy ekan. Asosan bu yerda endi mana toshlardan odam yuzi aks etishi
ko'p ekan. Mana turistlar bu yerda ko'p. Hali aytganimdayin tepada hech kim chiqisi yo'qmi? Xullas, bayonga ham mana yetib keldi. Nasib qildi ko'rish. Angkor-Watga kelishning sabablari ham mana shular edi, tarixiy joylar. O'zimda ham tarixiy joyga qiziqishim kuchli. Mana sherlar, Endi mana ko'rib turibsizlar, rekonstruksiya. Hamma joylar rekonstruksiya qilmasa ham bo'lmaydi endi. Buncha yillik tarixni. Mana toshdan o'yib, ko'rib turibsizlar, xalqi shaklda rasmlar toshdan o'yilgan ichiga. Mana endi tepada zalga kirsak ko'ramiz yana. Xullas, mana shu toshlardan iborat tosh shahar. Ko'proq rekonstruksiya bo'layotgan joy ekan. Menimcha odamlardan umid qilib turibdi nimadir. Mana yo'l boshlovchi gid bo'laman deydi. Mana. Ha, og'ayni qandoq? Zo'rmisang? So'mkadan umidvor, qo'limdagi so'mkadan umidvor. Mana endi so'mkani orqasidan tushdi. Qayoqqa yursam qo'shilib yuribdi. Og'ayni bu tomonga yuraman, bu tomonga. Orqamdan ergashib qoldi mana. Kalbasa berayim qani? Og'ayni. Hozir ko'rdingmi? Malades. Bu so'mkada hidini sezgan ekan. Shuning uchun orqamdan qolmay yuribdi. Ana haqini oldi, endi chapga qarab oldi. Malades, og'ayni ketdi desam, ketaveradi bu yana. Orqamdan ergashib. Yana xonalar va yana xonalar. Pastga ketgan qanaqadir, qayoqqadir u tomonlarga ham turishib yurishdi. Mana bu og'ayni endi orqamdan ergashib qoldi. Qayoqqa borsam aynaladi, yana keladi oldimga. Bunga beraversam o'zimga saska qo'na qiladi. Saska yoqdi shekilli. Mana qayoqqa borsam oldimga ketdi. Demak, so'mkamda o'ylaganimga aqli yetdi. Yana davom bor deb o'ylayapti. Mana shanbasan qaranda yuribdi ergashib. Qayoqqa borsam ergashib yuribdi. Qaranglar, qayoqqa borsam ergashib oldinroq o'tadi-da, burilishimga qarab, qayoqqa burilsam o'sha tomonga ergashib yuribdi. Ha, og'ayni. Og'ayni bo'lib qoldingmi? Qara, umid bermang so'mkaga qarashni. Yine küçüküm sağlık bulup uzaklaşmaya turibdi. Tushirgunimcha qarab turadi, o'zini bilmaganga solib. Keyin qayoqqa yursam qo'shilib yuradi. Odam yuzli. Ular qaysi tomonga qarasa, odam yuzini qilishgan. Kuchukcham yo'qolib qoldi. Boshqa biror narsa ta'sir qildimi ekan? Kuchugim ketgan yo'q, mana. Poylab turibdi. Og'ayim bo'lib qoldi bu bilan. Uzoqlashib ketdimi desam, yo'nalishimga qarab turgan ekan. Qaysi tomonga yurar ekan deb. Bunga endi nom bersam ekan hozir. Og'ayim nom beramiz. Buncha kuchukday vafoli bo'lding. Hozir og'ayim nom beraman. Syomkam qilib olayin. Mana nom berganim, mana nom tashlaganim maydalab deyapti. Demak bu ergashim yomonamga ham boradi. Faqat o'ntasamda bir narsa berib turishim kerak. Qochib ketmaslik uchun, vafodor bo'lish uchun. Qaranglar, shoshmasdan. Kalbasani ham yegandim, non yemaydimi desam, non ham yegan. Xullas, bizdan birov konfet bergan, konfetni ham ko'radi.
tosh shahar ham juda keng ekan. Ana endi narsa berganimga boshqa turistlar ham o'rganib, hamma har narsa berib qop sotildi shekilli. Sotqin sotilib ketdi. Adashib ketdi. Mayli adashgani ham. Atak oyog'im ostida o'ralashib go'zal qilgandi. Hava almashish uchun hammasini tepasi ochiq, shunga e'tibor qilinglar. Mana bu yerda ham bitta Budda bor ekan. Ana odamlar pul tashlagan, demak Buddaning mutavallisi deymizmi, mutavallisiga haq berib turishar ekan. Devorlarda rasmlar. Lekin qoyil qolish kerak, mana tosh qanchalik oralari bir-biriga bo'layotganda lezva o'tmaydi. O'shani qoyil qolish kerak. O'sha davrlarda texnologiya kuchli bo'lmasa ham, qaranglar, jipis. Mana ko'ringlar, lezva o'tmaydi. Shunga qoyil qolish kerak. Mana Misr piramidasida ham shunaqangi bir-biriga o'sha paytlar tosh yo'ndiradigan narsalar bo'lmagan. Xullas tariximizga qoyil. Bu tomondan ilonning, bu tomondan atajini bo'lar ekan. Ilon qaramog'ida turibdi. Boshida ilon to'sib turibdi. Soya qilib deymizmi? Ko'ringlar, usti ochiq, havo almashishi uchun. Bayon degan xullas tosh shahar. Mana shu darvozadan kirdim, ko'rdilaring. O'sha joydan keyin 100 gektarcha joy ekan. Toshlar shahri deymizmi? Xullas hamma joyda shunaqangi qurib tashlagan. Yerini yuradiganga. Endi bunday aytsa, bitta turist qoldiribdi. O'zining taassurotlarini 3 kun yurib, har birini bittalab aynala olmadim, o'ra olmadim debdi. Hozir endi men tosh shaharning asos joylarini ko'rdik. Ertaga qaytib ketaman. Endi ertaga aytishim uchun bugun mana ko'rganimcha ko'rdim, mana ko'rsaklarim bu tomonda ham. Bu tomonda ham erinmagan turistlar ko'rdi. Mana bu tomonga ham qayerdadir yana shunaqa tosh shaharning bir joylari bor ekan. Xullas endi o'zim qaytish niyatim bor, charchadim. Asosiy joylarini ko'rdim. Endi 100 gektar joyda bunaqangi har birini aynalishga 3 kun yetmasa bizga bir kun ham bo'laveradi. Hozir mana soyada o'tirib, dam olish jarayonida mana shu zdaniylarning tarixi bilan qiziqdim. Endi ruscha variantida kanishni. Har biriga qanday kitoblar tavsiya qilgan. Agar bu Kambojaning Angkor-Watdagi tosh shaharlarini hali hamma Angkor-Watning hamma tosh shaharlarini ko'rishga ulgurgan asosiylarini ko'rdim. Agar men shularni hammasini o'qib chiqsam, Angkor-Wat bo'yicha professorskiy tarix fanlari kandidatligini yo'qlasam bo'lar ekan. Xullas, tarixi uzun ekan bularniki. Hozir bilan mehmonxonamdan 14 kilometr uzoq ketib qoldim. Endi oxir mana bu turmakni yo'lladim. Najibni orqasida ko'rgan narsani taklif qildi. O'sha xaladelnikcha o'zida o'tirdi. Demak, klientlar suv sarflansa, suv olib sotadi. Endi xullas uyga, mehmonxonaga. Lekin bu 14 kilometr hozir bu
borganda ko'raman. Hozircha 20 kilometr yurib qo'yibman. Piyoda. Endi to'g'ri hozir mehmonxonagacha to'xtakda borsa, hali kechki yurishlarim ham bor, birdan olib olsam. Bugun demak 25-30 kilometr yuraman. Kechga ham shaharning ko'radigan joylari bor, shu joylarni ko'raman. Tarixiy joylarda aytib o'tgandan ko'raman desam, bir haftalar yetmaydi. Bir turist avtor qoldiribdi. Hafta mehmonxona xizmat qilgandim. O'shanda ham Angkorpot shahridagi o'sha tosh shaharlarda hammasi bittalar ko'rolmadim. Lekin hozir bizlarning ko'rganimiz asosiy. Ular buguncha tarixiy shahar tugadi. Kechga Xudo xohlasa dam olib olsak shahar bo'ylab aylanamiz. Ertalab o'sha Nomkenga yo'l olaman. Mana bu mehmonxonamizning hovlisi. Xullas kelib baseynda ham cho'milsam bo'ladi. Mana insonlar cho'milib dam olib yotishibdi. Xullas sharoitga qarayman. Ana suvi svejiy ekan, qara chiqib turibdi. Suvi chiqib aynalib, svejiy suv quyilib turibdi. Biz mehmonxonam ham yomon emas. Hozir charchadim dam olish soatlari. Angkorpot bo'ylab kechasi hamma sayohatchilar yurishdi. Shaharda bu yerda juda katta market bor ekan. Juda keng o'xshaydi, hamma narsa bor o'xshaydi. Boysanı şu atıptı. Buraya. Kecha o'tgan Anxorning boshqa tomoni, boshqa ko'prikdan chiqib qoldi. Bu kechaga o'tgan joyimiz, lekin Anxor shu bo'lishi kerak, gap so'zsiz. Endi boshqa tomoni, boshqa joylarda yana shu ko'prikdan o'tyapti. Qirolga Hasan rasmini qo'ydi. 5 yulduzli mehmonxona ekan. Bundan tashqari tomonda ko'rsang limuzin. Demak, xizmatda limuzin ham ishlatilgan. Mana bu oshxona deganlarga qiziq, Zapravskadagi narxlar 95.650 va hokazo. Atak 4000 $1 hisoblanadi. Demak, benzini bizlardan qimmat. O'zlarida ishlab chiqarmasa kerak. Mehmonxonalarning personaliga qo'yil qolganim, nechi kirib, nechi chiqsam, o'tirgan joyda telefon kavlab o'tirgan bo'lsa ham joyidan bir turib salom beradi. Keyin ko'chada oddiy xalqi ham ishi tushmasa ham to'xtashlar shunisa bo'ladi. To'xtatimgaman degan holatda boshqalari ham hello deb salom berib kulib qolishadi. Bas xalqi Pnomenga nisbatan muloqotli xalq ekan. Mana bu qanaqadir tarixiy muzeymi? O'shanga kirishdagi rasm, haykallar. Xullas, oldingi davrdagi jangchilar. Demak, ana bu muzey, tarix muzeyi bo'lsa kerak. Mana bu ertalabki bozori chiqarib ketgan. Bu tomonlari ham bozor ekan. Bunda aytganda Farhat bozori. Doima ya ovqatlar ham. Bu tomoni hammasi bozor. Ertalabki bozor. Sáng nay bên đảo máy, nó phải mua nãy rồi.
Ben bilan Anqorbakning o'rtalari kelib qoldi. Shu arada kunlarda turib ko'chamiz deyish shekilli to'xtadik. Qaytishim Anqorbakdan qaytishim ana shu Gaziga o'xshagan narsalar. Borishimda yotadigan avtobusda borgandim, ko'rdilaring. Endi bu tezroq yurar ekan. Bu yotoq holda 8 soatda yurgandik. 5 soatda oladi. Xullas qaytishim bu. Bu yotib ketishga zo'r edi. Yo'l-yo'lakay ovqatlantirish joyiga olib keldi. Xullas yaxshi ekan. Bir nimalar o'zimga tayyor olib yedim. Endi bularning hamma narsasini ham yeb bo'lmaydi. Men hozir Panavkenga keldim. Panavkendaman. Mehmonxonamgacha mana bitta xiram chiqdi. Bu ham eng balandlikda joylashgan. Yozishlarga qaraganda Panavkenning tarixi mana shundan boshlanadi ekan. Dasman lestnisadan chiqib ko'raylik, qani nimasi bor ekan. Mana balandga chiqdim. Xullas yozishlarga qaraganda Panavkenning tarixi mana shundan boshlanadi ekan. Hamma beni narsalar tepaga qoladi. Chiqqanimcha nafasim qaytib qoldi. Harakat qilaman kirishga. Kiritsa ichini ham syomka qilamiz. Hozircha hech kim urushgan yo'q. Syomka qilma demadi. Yotgan burdalar. Çiftlerim bunların tarihinden bizilgan. Salqingina daraxtlar joy ekan. Aylanasiga qani yosh bolalar o'ynab yurishibdi. Salqin joy. Mana shu joy круговое движение. Mana shu xaramni polni mashinalar aylanib круговое движение bilan ketar ekan. Ham so'rashdi. Bir nimalar bo'lar ekan politsiyada. Ana yerda 500 soat bor ekan. Mana bu boshqa
Pekinning buddizmi mana shu joyda joylashgan ekan. Hamma narsa baland joyga joylashgan. Mana bu joy Phnom Penhning eski bozori ekan, stari reynik deb kattaga tushgan ekan. Bunaqasiga xullas ketgan. Hali bu ertalab mana ko'rib turibsizlaring. Suv kechasi bilan hamma yomg'ir yog'ib chiqdi. Mana hozir yomg'ir to'xtab, endi ko'chaga chiqdi. Mana yana qanaqadir haramga keldim. Xullas ichkariga kirishdan bezaram bo'ldim har birimiz. Mana sirtdan, tashqarisidan ko'rib qo'ya qolamiz. Mana bu yerda ham hali ertalab. Hozir mana eski bozor haqida gapirib o'tsam, shunchalik kattaki eski bozori, bir soat yurib ham bosh odag'ini topolmadim. Yo'q narsani o'zi yo'q. Hamma narsa bor. Yeyishga ham, kiyimga ham, eski narsalar ham, zapchastlar ham. Xullas eski bozorda izlagan narsa topilgan. Mana hozir ichiga kirgan xiramiz. Ko'cha tomondan ko'rinishi. Mana yana nabirejniga chiqib keldim. Daha aytganda o'sha daryo endi boshqa joyda. Mana nabirejniy daryo yoqalab tomosha. Mana bunda ham ko'rib turibsizlaring, sportda sharoit yaratgan har qadamda sport majmuasi. Kechqurunlari mana shunaqangi kruzda daryo yoqalab aylantiradi. Mana yeyish, stol, hamma narsa bor. Bu kechga aylantirish. Daryo yoqalab, daryoning keng tomoni u tomon, chunki narigi tomon mana bu ko'rib turganimiz orolning narigi tomonida ham mana shunaqangi yana bir daryo bor. Ikkalasi qo'shilib ana u tomonda juda katta daryoga aylanadi. Daraxt gullab kechagi yomg'irda juda ko'p to'kilibdi yerga. Mana bu sizlar ko'rib turgan, bunday aytganda eski narsalar sotadigan bozori, ya'ni Tuzukovka. Bizlarning tilimizda aytganda Tuzukovka. Hamma narsasi bor ekan. Endi mana buni ham saytda ko'rdim. Mana buni ketsa, Tuzukovkada hamma narsa bor ekan. Mana aytgandan kechqurun mana shu joydan jo'narkan, aylanadigan kruzlar. Xullas kechga yaqin charchab qolmasam, balkim kelib kruzga ham chiqarman. Mana bu yerda reklama qilibdi har xil narsalarni. Xullas kechgacha ko'ramiz. Balkim mana hamma shu ilon tortib turgani qanaqadir ilonlar necha bosh? 5 boshli ilonni tortib turishibdi. Bu tomonda yana bir bozorga kelib qoldim. Bularda bozor ko'p ekan. Narxlari haqiqatan juda arzon. Xitoy yaqinligi uchunmi yo o'zlari ishlab chiqaradimi? Narxlar arzon.
kiyim-kechak bozorini oldilar. Bunaqangi oziq-ovqat bozorlari ham ko'p ekan. Mana go'shtlar nimaligini bilmayman, подозрительный. Lekin qiziq. Narxlar har qadamida ko'rtirgan bo'lsalar, qonuniy tilanchilarga o'xshaydi. O'qiyapti. Bularda haqiqatdan ko'chada qadamida mana kuchatasan. Shunaqa ko'chada xalq hisobidan yashab yurishadi. Qonuniy tilanchilar desa ham bo'laveradi. Yana bir qandaydir ko'chalari mana qurilish davom etyapti. Ularda qurilish avjida. Bir narsaga qoyil qolish kerak. Mana bularda ham shu 80-yillarga borib tinchishdi. Shundan buyon shuncha rivojlanib qoyil qolish kerak. Ayniqsa qizil kamerlarning qilgan vayronliklarini hali ko'rdilaring. Sog' joy qoldirishmagan. O'shandan keyin mana qancha tiklangan. Odamlar kirib chiqqanga nima ekan deb kirsam, bu qanaqadir balnisaga kelib qolibman. Mana odamlar poylab o'tirib, navbatini kutib, nimaymish deb turgan edim. Balnisa ekan bu. Etajga qaragandim 9-10 etaj. Demak, sentarnisimi yo rayonnikimi? Bilmadim. Qashqarida boshqa kasallarga ham yegilik kerak. Chiqadiganlarga yegilik taklif qilyapti. Mana bu uy haqiqatdan chiroyli qurilgan. Haqiqatdan güzel. Bu qanaqadir bank degan, Cambodia Post Bank. Banklar boy bo'ladi. Haqiqatdan chiroyli qurilgan bank ekan. Mana bu ham nimadir? Xullas. Piyodalar yuradigan aleya bu. Aleya bo'yicha yuribman. Tomonda chiroyli binolar, bu tomonda turistchokka boshlangan. Aylanib yana qanaqadir bozorga kelib qoldim. Bularda juda bozor ko'p ekan. Aytib o'tgandayim, bu Phnom shahrida 2,5 million aholi registratsiya qilingan Toshkent qatori aholisi bor ekan deydi. Yani bu bozorda bunaqangi dengiz mahsulot qadrdagi narsalar bor. Alanga o'xshaydi. Qurban, mana bu yana qandaydir hayvonot bular dengiz mahsulotlari. Bu tomonda ham ularning albatta narsalar. Nerede seyirci triklerde sağlıkta kavuştular. Ôi tạm sợi Xullas, приятный bozor. Bozorlik yaxshi saqlangan. Yerda har narsa sochilayotgani yo'q. Nechta bozorga bordim. Yerlarda ham iflos yotardi. Bularda bozor qilib yaxshi kontrol qilsa kerak. Приятный yurishga. Toza, ozoda. Bu yerda sovuq maqsadi o'xshaydi. Sovuq kichkina bo'lar ekan. Mana bu yerda pishir avjida. Mana bu keng zalda zargarlik mahsulotlari, soatlar, xullas o'shanga ajratilgan ekan. Har xil ayollarga xos narsalar. Mana bu tomonga, o tomonga, yana bu tomonga, bu hozir kelgan tomonim, o tomon bunday aytganda dehqon bozor. Yana o tomonlarga ham ketgan bozor. Mana bu binoning ham ko'rinishi juda ajoyib ekan. Arxitekturasi
Mana bitta cherkovga qoldim. Bu ham o'ziga xos katta, ko'rib turibsizlar, turistlar kiryapti. Местный ekspert обязательно Pnompenga kelgan odam mana shu cherkovga bir kirish kerak. Xram, ya'ni cherkov devoribman. Обязательно kirish kerak deganiga qani nimasi bilan qiziq ekan deb keldim. Demak, turistlarni ham olib kelar ekan bu joyga. Qani ko'raylik, qani nimasi bilan qiziq. Bunaqangi joylarga kiradigan joyda belga qo'yib qo'yishibdi, oyoq kiyimini yech deb. Bu xaram ham огромный katta. Xullas, Angkor-Watni xudolar shahri desa, umuman Kambodjani xudolar shahri desa ham bo'lar ekan. Shunchalik xaram ko'p. Qaysi biriga sig'inadi bilmayman. Mana bu eshigi. Xullas baraynalib o'tamanlardan kiradigan joy bormikin deb o'ylaganim, mana bunga hozir oyoq kiyimim turgandi. Demak, qanaqadir ichkari hozircha abidini yo'raymi bilmadim. Xullas o'shani ichini kirib ko'rishim uchun asli kelgandim. O'xshamadi. Yana mana bu joyda bitta narsani местный ekspertning yozuvini o'qib chiqqandim. Kecha u balandlikka joylashgan xaramga borgan edik. Eslasalaring, balandlikka. O'sha искусственный ekan, ya'ni Pnompen tekislikdan iborat bo'lgani uchun o'shani to'prog'ini qo'lda tashib balandlik qilingan ekan. Mana shu Pnompenning boshidagi sig'inadigan o'sha xaram birinchi xaram bo'lgan. Endi hamma narsa yuksaklikka intiladi degandan o'sha xaramni qo'lda odamlar to'rpog'ini tashib balandlikka qurgan ekan. Atak Pnompen tekislikdan iborat. Mana bu joyga kelib yana shuni bildim. Искусственный kechagi borgan xaramim haqiqatan ham balandlik qo'lda qilinganini mana bu xaramga kelib buni bildim. Mana kechki kruzga o'tirdim. Avaylar kruzga odamlarni olib kelishyapti, olib ketishga. Mana bunga e'tibor qilgan bo'lsalaring, bir oila nimandir terib yotibdi suvdan. Mana bular suvda o'sib turgan o'tlar emas. Daryo oqimi bo'yicha yuqoridan olib kelyapti. Xullas, mana bu tomonga bu avaylar katta daryoga aylanadi-da. Siyam qo'ltig'iga qo'shiladi suv borib, через Vyetnam orqali. Keyin Janubiy Xitoy dengiziga quyiladi bu suvlar. Mana ko'rib turibsizlar, kruzlar ko'p, hammasi keling deb yotibdi. Soat 6da jo'nayman degani uchun o'tirdim, lekin 6dan oshib ketdi. Hali ham jo'nagan yo'q, sanoqli inson. Odam yig'ilmayapti. Endi ko'ramiz. 6 deganman 7gacha odam yig'adimi ko'ramiz endi. Xullas, orqa tomonda o'tiribman. Mana 6 degan bilan 6:20 da jo'nadi. Bechoralar odam yig'ilmadi. Konkurensiya shunchalik kuchli. Kam odam bilan jo'nadi. Demak, gapida turar ekan. Qoplaydimi yo'qmi endi bularning tashvishi. Kechki kruzlarning tashti hammasi 2 etaj. O'zim ham mana 2-etajda o'tiribman. Birinchi etajiga hech kim o'tirmaydi. Endi yomg'ir degani mana usti pana. Odam to'lmadi ham. Ichim ham achiydi ularga. Odam sanoqli. Mana
sanoqli odam. Mana shu asosan mana ko'rib turistlardan iborat. Mana kechki mumkin. Tomonga mashinalarni o'tkazadigan parvon, mana mashina ortib olgan. Demak, punktdan bu punktga mashina o'tkazadigan parvon ham bor. Aylanib kelishdan shu qulay tushsa kerak. Mana bu mingan joyimda kelayotgan daryo, hali aytib o'tgandim. Mana o'rtada quruqlik bo'lsa, mana bu tomondan yana bir daryo qo'shiladi. Xullas, keyin mana bu tomonga juda katta daryo bo'lib oqib ketadi. Aytgandayin borib bu Siam bo'g'oziga qo'shiladi-da, keyin Vyetnamdan o'tib Janubiy Xitoy dengiziga quyiladi daryo. Bu tomonda suvlar tekin, suvlar ko'p. Tumshug'iga keldim. Bitta etamdan ma'lumot ularni bo'lsa kerak, katesa qilib yuribdi. Mana kechki shaharning ko'rinishi o'ziga xos. Tepadan lazer nurlari bilan osmonga ustidan chiqyapti. Oldiga kelib ketgan edim, eslasalaring, qirg'oqdan Virjiniya ko'p degandim. Mana shu ko'prini kunduz kuni olganman. Bunaqangi yoritish bo'lmagan uchun eslayolmaslaring mumkin. Shu ko'prikning oldiga kelib ketgandim. Mana shaharning ichini bittalab yurganman. Endi bu ko'pri yana aytib o'tayin, bir kichkina daryocha. Bu tomondan bu tomonga mana katta daryoga suv qo'shiladi. U tomondan kelyapti suv. Ko'prini ham qanday chiroyli bezatgan. Bizlar endi mana Mekong degan daryoda suzyapmiz. Katta daryo bu. Daryoning hajmini ko'ringlar. Bu tomonda qirg'oq, bu tomonda bizlar oqim bo'ylab suzyapmiz. Shunaqasiga ketadi. Siam bo'g'oziga.
Mana daryo kryuzi oxiriga yetyapti. Navkinda bugun oxirgi kunman. 7ga Xudo xohlasa Siyanukvili degan janubiy Kambodjada kurortli shahar bor. O'shanga qarab jo'nayman. Biletni shofyordan oldidan oldim. Atrofni tomosha qilib ketamiz birga. Yaqinda qandaydir bayram bo'lsa kerak. Bayram tadbiriga Mashaqan ko'chada tayyorgarlik ko'p, bir nimalar qurib yotishibdi. Demak, yaqin kunlarda qanaqadir bayrami bo'lishi